Eshiklarni ham Торпедка bo'yal, торпедка bo'yaldi. Mana шумка, шумка почти bo'ldi. Antilarga ozgina, bagajda ozgina yetmay qoldi. Buni keyin qilsa ham bo'ladi. Mana потолок, потолок полный шумка bo'ldi. Стойка lar. Mana Yana nima kerak? Eshiklar bo'ldi. Bugun hozir mana обшивка ni taqamiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Inshaalloh. Mana Boshladik bo'lmasa. Bitgandan keyin yana bitta video qilamiz. Keyin qolgan o'ziga O'zinglar bundoq baho berasiz lekin. Keyin mana muhokama qilasizlar. Qora qanaqa chiqadi? Матовый qora. Nima deysizlar sizlar? Fikringlarni qoldiringlar. Nima deb Kommentariya. Nima deb nomlaymiz buni, misol uchun? Midnight desa bo'ladimi? Yo, Pantera desa ham bo'ladi. Pantera desa ham bo'ladi, to'ppa to'g'ri. Mana обшивка larni taqaylik. Yanada qorayadi. Ha, keyingi videoni kutib qolinglar.